Siz ham qo'rqib ketdingizmi? Qo'rquvga hojat yo'q, chunki bizada Tibovit kollagenlari bor. Misrga ataylabdan Tibovit kollagenlarini olib keltirdim. Bilasizmi nimaga? 25 yoshdan keyin o'zi ayol kishining organizmiga albatta kollagen kerak, chunki sizni yuzingizga ajin tushmasligi uchun, sochingiz tez to'kilmasligi uchun, tirnoqlaringiz tez sinib ketmasligi uchun mana bu haqiqiy zo'r vosita. Xo'sh, biz kollagenlarni qanaqa qilib tanlaymiz va nima uchun man Tibovit kollagenlarini tanladim? Ko'rayotgan bo'lsangiz, ustiga dengiz kollageni deb yozilgan. Dengiz kollageni asosan bizning yuzlarimiz, tirnoqlarimiz, sochlarimiz, umumiy sog'lig'imizni tiklash uchun haqiqatda yordam beradi. Ertalab har kuni och qoringa bir osh qoshiq kollagenni olamiz va ketidan suvni quyamiz. Kollagen har doim ertalab och qoringa ichiladi. Xuddi shu holatda. Tibovit kollagenlaridan boshqa kollagenga hech qachon ishonmayman. Haqiqatda zo'r yordamchi. Siz uchun ishonch telefon raqamlarini qoldiraman. Bemalol mana shu raqamlarga telefon qilgan holatda siz ham uyingizni eshigini tagigacha kollagen olib keltirishingiz mumkin. Axir man Misrga olib keltirdim-ku.